Joylar kumush rangdagi печенье laringiz bormi deb so'rabsizlar. Mana, ножка li фарфоровый shu kumushimizdan bor. Bu kichkina печенье ga. Keyin kattaroq razmeri ham bor mana. Keyin dumalog'i bor, xuddi shu modelimizni. Judayam chiroyli, качественный bular, o'chmaydi, qizlarjonlar. Keyin турецкий dan фарфоровый kumushlarimiz bor, platina mana печенье larga. Ножка li, ножка siz variantlari bor. Bunisi мясной, фруктовый assortiliga. Dumaloq varianti bor. Keyin салатник mana. Xo'p, bularni shishali variantlari ham bor. Shishaligimizni ножка li, ножка siz variantlari bor. Mana buni печенье larga olsanglar bo'ladi bemalol. Bunisini мясной ga этажерка lar bilan bor. Mana bunimiz ham bor. Uchtali этажерка shokoladli ягода larga ishlatsanglar rosa chiroyli chiqadi. Donasi 45 dollardan. Keyin турецкий печенье larimizni серый modellari bor mana. Judayam chiroyli. Bular Turkiya и bularni mana Xitoy varianti ham bor. Xitoyimizni ham матовый va yaltiroq variantlari bor. Keyin Emporio zavodidan shunaqangi печеница miz bor va kava gulli kumush modellarimiz bor. Bularni hamma narsasi bor mana. Десертник, такой печенка larga, мясной larga hamma narsasi bor, qizlar. Bemalol заказ qilaverasizlar. Ma'qulini tanlab aytsanglar, O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bor.